Assalomu alaykum. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Биз сиздерге бул чыгарылышта Ноокаттагы тоок базарды көрсөтүп берем, чагылдырып берем мындайча айтканда. Ошондуктан биздин каналды алыстабаңыздар, биздин каналга лайк басыңыздар, катталыңыздар. Тууган жар менен бөлүшүп коюңуздар. Атасың да мына канчада атасың? 2,5 миң. 2,5 миңби? Мына акчак отдельный. 700. 700. Болушун канчага бере бересиң? Болушу 600. 600 сомго бересиң, акты. Каранчы? Кара 500 болушу. Болушу 500. Тукум туабы? Туат. Канчада атасың мыналарды? Кимдики өрдөк? Канча аке? Кайсы мына? Токтарыңыз канча? Канча сомдон мыналар өрдөк? 500 сомдон өрдөктөр. Канча сомго бересиң? 500. 500. Наркысы ham 500 би? Ками барбы? Ками жокпу? Сиздики канча? 400 сомдонбу? Эркекпи булар? 400 сомдон экен. Өрдөктөр канчада атасыз экен? Эгеси жокпу? Илбик канчада атасыз? Балдар менен 2000би? Канчата баласы бар? 5та баласы. Боло турган канча кылып бересиң? Боло турганына 2000 сомбу? Сеники канча? 2000 кам барбы? Канчага бересиң боло турган? 1800гө бересиң. Канча бир түлөк э булар? 500гө. Мына индиктер кимдики экен? 700 кам болсо, нече миң сом берейин? Индиктердин эгеси барбы? Муну байтамбы? Канча деп атты да? Билбейсиңби? Аз келсе сурап билип берем сиздерге. Мына тооктор канча сомдон? 600 сомдонбу? 600 сомдон экен. Бул тууп атабы булар? Сиздики канча сом өрдөктөр? 1,5 кеми бар. Канчата бар? 8та баласы менен 1,5 миңби? Боло турганыча? Сураса да, азма түшүп бересиз да? Боллары менен? Нече пул deyapsiz? Коёндор канча коёндор? Bo'g'oz ekoyim. Ekoyim bo'g'ozmi? Men nonni oluvdim, bo'g'oz chiqdi. Boyam bo'g'oz. Qanchaga berib berasan bularni? 1,5 ming deb. Ekoyinmi? Yo'q, bu bittasi. Ha, bittasi. 1000 kami bor. Bu erkakmi? Urg'achi bo'g'oz deyapman. Qancha bir 2-3 oyda tovuq? Yo'q, bir haftani buyog'ida o'sha jo'q qilyapti mana. Cho'p ko'ptash. Va jun tutilib ketib turgan? Ha? Juni tutilib ketib turgan endi. Ha, endi junini yulib soladi-da uyiga. Juniga o'raydi-da tug'ib turib. Ya, bola turgan qanchaga berib berasiz aka? Endi so'ravering. So'rang. Joy yo'q-da. Mayta YouTube ko'ruvchilar xo'sh. Endi Allohim deb qo'ygan bo'lsa, nomeringizni bera berasizmi? Ha, aytingchi nomer. Qobilib bersin. 56 bilan. 0556 bilan. 11 11 44 44 03 03. Qo'qis sotilmasa shu nomerga chalib, bo'g'oz qo'yonni olib bog'ida to'ynab qolibdi bunaqa. Katta qo'yon ekan. Qancha bular o'rdaklar? 400 danmi? Qancha so'mdan bo'ldi? Ha? Qanchadan berasiz? 800 danmi? Arzon emasmi? 270. Arzon ekan bu. Bular ne degan parada? Dominantmi? Ay ya. Qancha so'mdan bu dominantlar? Ha? 400 so'mdan bu. Xo'rozlarchi? Xo'rozlar tagi.